Bizi yurtimizda bir odam qishloqda yashaydigan odam xotin olibdi deydilar. Xotin olgandan keyin xotin aytdiki, men siz dadangiz bilan onangizni xizmatini qilgani kelganim yo'q, men sizni xizmatingizni qilganman, bu chol kampirlarni tashlab bir shaharga ketaylik debdi. Shaharga ko'chib ketishmoqda bo'ldik, shaharda uylar qimmat ketdi, hamma rayonni bir uy olyapti. Shahardan borib uy olaylik debdi. Bu chol kampirlarni bitta xizmatini qilmaymiz debdi. Desa bu ham endi hali chol kampirni aldab turib ketyaptimish bola. Voy jonim bolam, sendan boshqa bizga hech kimimiz yo'q. Ha sen ketib qolsang bizga kim xizmat qiladi desa, ayajon shaharga borib ozgina ishlayman, pul topib kelinglar, yo sizlar bilan birga o'tiraman deb aldab qochib yuboribdi. Shaharga borib ijara olib turib, uy olishi puli yo'q. Ijaraga uy olib turib, xotinni o'tkazib Saudiya Arabistoniga borib ko'rdik, mana hajlarda odamlar hindlar, bangladeshlar xizmat qilib yuribdi. O'shanda qilib bitta do'konni ijaraga olib ishlayotganlar, xotin yetib qolgan. Ishlab turib puldi, molda ishlab xotinga jo'natarkan, xotin qarzlatib yer olib uy quryaptimish. Bitta nomni ko'tarib borib, ular bechora qaynab bilan qaynatadan xabar olishga yaramaydi lekin. Hali xotin. Shu asnoda 12 yil o'tdi deydi qarang. 12 yil. 12 yil ota-onadan nima bo'lgan haqida hech qanaqangi xabar yo'q. 12-chi yili bu kishi haj qilib tursalar kitob egasi. Haj qilib tursam deydi, hamma bu kishi bilan mahliyo bo'lib savol javob qildi. Hali odam ham kelib bir chiroyli odam ekan, bu odam bilan bir gaplashaychi deb hali bola ham ketdi. Qaysi bir savolim bor. Shu 12 yillar bilmay shu haramda yashayman men. Mana shu do'konim bor. 5 va namoz kirib haramda o'qiyman. Men haj qilmagan yilim yo'q debdi. Haj vaqtida bitta odamni o'rniga vakil qilib qo'yib turib, hajga hajam qilaman 12-chi mana bu yil haj qilishim. Lekin nimadir bo'lgan bilmayman. Shu qalbim xira yuraman. Dunyo topdim, mazza qilmayman, ibodat topdim, bir choy ichganchalik mazza qilmayman. Nimaga shunday bo'lgan ekan desa, bu kishi xuddi karomat qilganda, biroq odam dilini og'ritganmisan debdi bu yer. Va tafsir bitta men og'ritgan emas, qimmatbaho odamlarni dilini og'ritganman. Otam bilan onam tashlab chiqib ketvorganman men uyimdan. 12 yildan beri bilmayman ularni nima bo'lganini. Bu kishi aytdi, "Ey, senga ortiqcha haj qilishga hojat ham qolmagan ekan" debdi. Bor jo'na deb bechoralarni ko'yimni ol debdi. Qishloqqa qaytib kelganu qishloqqa to'g'ri uyiga borib so'ragani xijolat bo'lib, qishloqni boshida ochib turgan bir butkachiga kelib turib aytdi, "Falonchi xola bilan falonchi buvani tanisini" debdi desa, u aytdi, "Kim tanimaydi ularni? Ularni qishloqda hamma taniydi. Ularda bir yaramas iflos o'g'li bo'lardi, bir 10 yildan o'tib ketdi, yo'q ketdi, bilmaymiz. Dadas ko'chada o'g'lim o'g'lim deb yig'lab yurib o'lib ketdi" debdi. Onasi qolgan debdi. Onasi qolgani u ham mahallada xotinlar kirib xabar oladi joydan qimillamay yotarish 2 hafta bo'ldi eshitishiga qaraganda ko'zi ham ko'r bo'lib qolibdi debdi. Bilgan o'zini ota-onasini ekanligini bilgan. Bilib turib eshikni ochib kiribdi. Kirsa qo'rqinchidan bir uyda kanopdan to'qilgan karavotda onasi osmonga termilib yotgan ekan. Eshikni g'ichirlagani eshitib kim u debdi. Yugurib bor ayajonman debdi. Desa o'g'lim betingni tutib debdi qarang. Shuncha yillarga bularni qiynagan o'g'lim betingni tutib chalaplatib shu yerga bolasini yalay turgan sigirga o'xshab bolasini o'tib yalavorarmish. Bu yalagan sari onajon men hali gunohlarimni kechirib yuborganmisiz, men sizlarni rosa qiynadim desa bola men seni kechirib yuborganman dermish. Desa bu kishi aytarlarki meni hayotimda bo'lgan bitta ishim bu, men bilgan ishim bu deydi. Bir ona u deydi. Uni mehribonchiligi Alloh taolaning mehribonchiligiga hech qachon barobar bo'lolmaydi. Chunki ota-ona bilan boshqa sizni mehribonlaringiz mehri Alloh taolaning rahmidan bitta shu'la xolos u. Xudoning rahmidan, Xudoning mehribonchiligidan chiqqan bitta shu'la u. Haqiqiy rahmning egasi Xudo taolo. Xudo taolaning mehribonchiligi ota-onaning mehribonchiligiga hech qachon barobar bo'lmaydi. Shuncha gunoh qilgan, bularni shuncha qiynagan o'g'il eshigidan kirib kelganda kechirdingizmi, kechirib yuborganman deyaptimi? Alloh taolo undan necha chandan kechiruvchiroq zot deydi. Men borsam kechirarmikin demasdan talabdi, Alloh taoloni izlashdi, tanishdi, birinchi darvozasi tavba bilan boshlanadi deydi. U ota-ona kechqurun eshigini bekitib qo'yaru, Xudoning eshigi bekilmaydi lekin deydi. Nima gunoh qilgan bo'lsam, gunohdan tezda qaytish kerak, Xudo taoloning eshigini ochib kelaverish kerak, Xudo taolo qiyomatgacha eshigini bekitmaydi deydi. Ota-ona farzandi gunoh qilib ko'chadan qaytib kelgan vaqtida qarang. Farzand qaytib kelgan vaqtida qanchalik farzandi tavbasidan xursand bo'ladi, Alloh taolo necha chandan undan ziyodaroq xursand bo'ladi. Bir vaqtlar masalan farzand deydi u kishi. Farzand ko'chalarda yomon ulfatlar bilan ovora bo'lib, ota-onasidan xabar olmay yo'qib ketgan taqdirda qorong'ida necha yildan keyin eshikni taqillatib kelsin deydi, eshik bek turibdi deydi. Kim u desa, ayajon man desa nima deydi u deydi. Sen shuncha vaqtgacha shu dushmanlaringni birga bo'ldi, yo'qoldi deydi, hech qachon shunday deyolmaydi u. Turib eshikni ochaveradi u deydi. O'shanda ham nima deydi? Bolam yaxshi ulfatlari bizda deydi.
Bu yan ota-onani mehridan kelib chiqadi bu yan. Bolamizni yaxshi deydi. Ulfatlar buni biz. Aslida ulfatlardan hammasi shuni bolamiz qildi. Kamola farzandini yaxshi ko'rgandan bolam yaxshi ulfat biz deydi. Xuddi o'shanga siz bilan biz ulfatimiz. Xudo Xudoy taolo bu yerda mehribon zot bo'lsa, nechchandan vaqt ancha vaqtlar biz gumroh bo'lib yurishimizga sabab bo'lgan ulfat bizga shayton bo'lib qoldi deydi. Qachonki bir shaytonni ulfatchiligidan qaytib kelib Xudoy taolo dargohining eshigini taqillatib kelsak, Parvardigor qachon ham bo'lsa bizga eshigini ochaveradi. Tavba darvozasi Xudoy taolo bekitmaydigan darvoza deydi. E'tiborlaringizga rahmat. Salomat bo'ling. Alloh taolo aytilgan va'zlardan hammamizni aytib o'tishni ham eshituvchilarni Xudoy taolo manfaatlantirsin. Assalomu alaykum va rahmat.